Aziz xaridorlarimiz, aziz o'rtoqjon qizlarjonlar, qaranglar, ustimdagi mana bu двойка ga judayam asal bo'lgan двойка keldi. Hozir man sizlarga ushbu двойка mizni hamma расцветка larini birma-bir ko'rsatib beraman. Fasonni ko'rib olsanglar, cho'ntaklar рабочий. Bu 46 razmeri, 56-58 gacha bor, opalar. Hozir man sizlarga yaxshilab ko'rsatib beraman. Mana. Endi keyingi расцветка larni ko'rsatamiz. Opajonlar, ko'rib olsanglar mana bu расцветка larni. Materiali shunaqa yaxshi итальянский штапель dan. Fason judayam необычный. Narxi 200 ming so'm. Mana hamma расцветка lar bor, opajonlar, 46 dan 56 58 razmergacha. Mana kiysanglar bo'ladi. Расцветка larni ko'rib olsanglarmi? Rang gullarini qaranglar. Ayni yoshi katta opajonlarimiz uchun ham, yosh qiz kelinchaklarimiz uchun ham har xillari kelgan. Sizlar ham bemalol kelib xaridlaringlarni amalga oshirsanglar bo'ladi.